Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz do'stlar. Har kuni ajoyib videoroliklar bo'lmoqda. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan obunachilarga alohida rahmat. Har kim videoda like'larni bosib, kommentariyada omad tilayotgan obunachilarimga rahmat. Do'stlar, bugun Buxoro viloyatidan sotiladigan katta yuk mashinalari, Howo, Chakman yuk mashinalarining narx-navolarini ko'rib chiqamiz. Albatta videomiz sizga yoqadi. Yoqsa bitta like deb bosinglar, kommentariyada omad tilab qo'yinglar, kanalda mehmonlar obuna bo'lasizlar. Xullas, ko'p gapirib vaqtingizni olish niyatim yo'q. Boshlaymiz. Ajoyib videorolik, bir daqiqasini ham o'tkazmasdan ko'ring. Qani, ketdik do'stlar. Do'stlar, videoni boshlab oldik. Ajoyib yuk mashinalar, Howo, Chakmanlarni ko'rib o'tamiz. Bitta-bitta like'ni ayamang boshlayotgandek, hamma like bosganlarga rahmat. Birinchi sotiladigan yuk mashinasi Howo Sinotrik 2019 yili. Xo'p, Buxoro viloyati Jondor tumanida ekan. Samosval, Howo tegash pritsepi bilan birgalikda sotiladi. Xo'p, 220 000 km probegda deyilyapti. Mana shunday holatda ko'rib turibsiz, metan gazlari bor. Narxi 844 million so'm so'ralmoqda. Kami bor, yana kelishtirib beriladi. Ekranda egalarining telefon raqamlarini qoldiramiz. Qiziqadiganlar bemalol aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Navbatdagi Howo Sinotrik yana bitta 2009 ekan buni yili. Xo'p, Buxoro viloyatida hamma joy soz holatda yurib turibdi deyilmoqda. Balonlari yaxshi, gaz, metan gazlari bor. Ishga tayyor deyilmoqda. Uni faqat ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi egalari tomonidan 306 million so'm so'ralmoqda. Buni ham endi kami bor, yana kelishtirib beriladi. Xullas, qiziqadigan obuna uchun ekranda egalarining nomerlari bemalol aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Davom etamiz. Navbatdagi Howo 2012 bu yuk mashinasi ajoyib holatdagisidan Buxoro viloyati Kogon tumanida ekan, samosval holatda. Holati yaxshi turibdi, balonlar yangi, ishga tayyor. Umuman xarajatlar yo'q deyilgan, motor korobkalar zo'r, olib faqat ishlatasiz deyilmoqda. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa narxi 443 million so'm so'ralmoqda. Kami bor, kelishtirib yana narxlardan kelishtirib sotiladi. Ekranda egalarining telefon raqamini chiqarib qo'yamiz. Mana chap tomonda ekranda aloqaga chiqib narxlarni yana kelishtirib savdolashib ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan Howo Tiagoch 2007 ekan yili. Xuddi mana shunday holat ko'rib turibsiz. 2007 Buxoro viloyatida hamma joy soz yurib turgan mashina deyilmoqda. Balonlari yaxshi, xarajatlari yo'q deyilgan. O'zim haydab yuribman deb aytmoqda egasi. Narxi egalar tomonidan 253 million so'm deb aytilmoqda. Endi narxlarni yana kami bor, kelishtirib sotiladi. Faqat realni man olaman, pul sanayman degan xaridor kerak. Qiziqadiganlar, marhamat, ekranda egalar nomeri, aloqaga chiqing, savdolashing. Do'stlar, davom etaveramiz. Bitta-bitta like bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang. Kommentariyada bitta omad deb qo'ysangiz ham anchagina poddeshga bo'ladi. Howo Samosval 2011 yili Buxoro viloyatida. Hamma joy soz, balonlari yaxshi, metan gazlar o'rnatilgan, ishga tayyor deyilmoqda. Umuman xarajati yo'q deyilmoqda. Motor, korobka, zadnimiz hammasi zo'r. Narxi 380 million so'm so'ralmoqda. Endi buni kami bor, kelishtirib beriladi. Ekranda egalarining nomerini qoldiramiz. Qiziqadiganlar aloqaga chiqing, savdolashib sotib oling. Marhamat do'stlar. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqa degonlar uchun protein va generlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka beramiz. Navbatdagi 2007 yilda ishlab chiqarilgan Howo yuk mashinasi hozirda Buxoro viloyati Qorako'l tumanida ekan. Mashina soz holatda, balonlari yangi. Umuman xarajati yo'q. Soz holatda deyilmoqda. Olib faqat ishlatish kerak ekan. Korobka, motor hammasi zo'r deyilgan.
Narxi 278 million so'm so'ralmoqda. Do'stlar, hech kim aytgan narxga sotmaydi. Bemalol savdolashingiz mumkin. Narxlardan yana kelishtirib sotiladi. Ekranda qiziqadiganlar uchun egalarining telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Davom etamiz. Navbatdagi havo sinotrek 371 ot kuchiga egaligidan bu 2022 yili Buxoro viloyatida. Xo'p, 2020 yil 25 tonnalik probeg 24 ming kilometr metan gaz ustanovkalari bilan. Xullas, mashina tayyor, olib xarajat qilmaysiz, olib faqat ishlatasiz. Ajoyib holatdagi malaka yuk mashinasi. Narxi 650 million so'm deb aytilmoqda. Kami bor narxlarini yana kelishtirib sotiladi. Faqat man olaman degan pul sanaydigan xaridor kerak. Do'stlar, qiziqadiganlar uchun ekrandagilar nomerini qoldiramiz. Aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Navbatdagi Shakman yuk mashinasi 2020 yili Buxoro viloyatida. Xo'p, Shakman F3000 gazovoy tiyagich, deyilma to'liq markaz dvigatel, zo'r normali moshnost. Xullas, xarajatlari yo'q, ajoyib holatdagi texnika, xarakteristikasini qo'llangancha o'qib berishga harakat qildim. Narxi 538 million so'm so'ralmoqda. Kami bor kelishtirib sotiladi. Qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagilar nomeri aloqaga chiqib, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, ma'qul kelsa savdolashib sotib oling. Navbatdagi Shakman 2021 ekan, kechirasiz do'stlar, 15 tonnaligidan bu Buxoro viloyatida furgon holatda. Yangi deyilmoqda, balolla yangi. Umuman xarajat yo'q deyilgan, bunga ham yurib turibdi ekan. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa. Buni narxi 361 million so'm so'ralmoqda. Kami bor narxlarni kelishtirib sotiladi. Qiziqadiganlar bormi? Ko'k, ma'qul bo'lsa ekrandagilar nomeri bemalol aloqaga chiqing, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, ma'qul kelsa savdolashib sotib oling. Marhamat. Do'stlar, davom etaveramiz. Like bilan podpishka qilasizlar degan umiddaman. Shakman yuk mashinasi 2011 yili Buxoro viloyatida metan gazlari bor, balonlarning holati yaxshi. Umuman xarajat qilmaysiz, samosval holatda deyilmoqda. Ko'ringlar, ma'qul kelsa do'stlar, ana shunday holatdagi ajoyib yuk mashinasi narxi 444 million so'm deb aytilmoqda. Narxlardan yana kami bor kelishtirsa bo'ladi. Qiziqadiganlar uchun ekranda egalari nomerlarini qoldiramiz. Do'stlar, bugungi tek barcha texnikalarga iloji boricha egalariga Telegram, Imo orqali sekingina aloqaga chiqishingizni iltimos qilamiz. Hadeb promoydan qo'ng'iroq qilib, Rossiya yoki boshqa joydan vaqt tafovutini ham navbatga oling. Xullas, eng ma'quli shu Telegram, Imo'dan aloqaga chiqish deb o'ylayman. Ekranda egalari nomeri aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring, marhamat.